بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سوال ايتبتلر اگر ايال اوزن اختياره بلان اوز باشمچالي خلب ايردن توشيگين عجرت واسا بو بر مدتلرگ چوزلسا شو ايال اندي توغر اشقيگن بولاد ما شريعت تا ايركك توشيگين الله ده قلاده شكل ديگ دبتلر حقيقت تا ايال كشي نما بوگن تقدر ده هم ایرده توشگینه ایرب ایرگه گویا که از چه آداب بیرب من گویا که اونگه بر دشنام بیرب من دیگن اشن قلش که حقی و مطلقا چونکه رسول الله صلی اللہ علیه وسلم حدیث دیتد لر که ایوما امرأت دعاه زوجها الى فراشه فابت لعنتها الملائکه حتى تصبح او کما قال صلی اللہ علیه وسلم صحیح حدیث قیسی که ایال ایره اونو توشگیگه چخرسه اونه مثلا تانگه قدر ملائکه اونو لعنت لیده دیگرلر باشقه حدیثتا لو کنتو امیران احدا ان یسجد لی احد لامرت المرأت ان تسجد لی زوجها لعظم حقه علیها اگر براوگه سجده قلشگه بیرگنم ده ایال ایرگه سجده قلشگه بیرردم ایال استوده ایرن حق کب لیگدن دیگرلر بندن هیچ نسل استثناء قلم میده illa qachon agar er ayolni nopok holatida chaqirsa o'shanda ayol ijobat qilmaydi ya'ni hayz vaqti chaqiryapti masalan unda ijobat qilmaydi balki er o'zi masiyat holatida chaqiryapti masalan biz oldinga javob bergandik er aroq ichgan mana shunaqa holat mana shunaqa holatda javob qilmaydi yoki ayol haqiqatda jismonan kasalligi bor o'sha aloqaga yaramaydi masalan o'shanaqa holat mana shu holatda ayol kishi unamasligiga eriga shuni uzrini bayon qilishga haqqi bor lekin savolda aytilayotgan ma'no bu emas chunki hozir bu narsa oylab cho'ziladi deyapti u narsa hozir savolda iroda qilinmayapti bu o'zicha arazlab shunaqa qilyapti bu narsa harom balki kabira gunoh chunki unga la'nat aytilyapti la'nat oddiy bir gunohga aytilmaydi bu birinchidan ikkinchidan ayol aytishi mumkinki erim meni haqqimni ado qilmayapti masalan ba'zi huquqlarimni poymol qilyapti shuning uchun men erimga ta'zir bermoqchiman nima haqqim yo'qmi deyishligi mumkin ayol kishi er agar xotinga isyon qilsa yoki aksi xotin eriga isyon qilsa nima qilish kerak buni Allohning o'zi yechib bergan mana shu o'zboshimchalar o'zboshimchalik qilmasligi uchun Allohning o'zi yechib bergan bir insonni xotini o'zboshimchalik qilsa nima qiladi yoki bir ayolning eri u ayolga nisbatan haddan oshsa u ayol nima qiladi bu shariat buni Allohni o'zi kitobida yechib bergan birinchisida aytadi agar ayol bo'yin tovlasa erga itoat qilmasa Alloh taolo oyatda aytadiki vallati taxofuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa'in ata'na lakum fa'in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila innalloha kana aliyan kabira qaysiki ayollardan agar isyonidan qo'rqsanglar ya'niki bir ayol isyon qila boshladi shundan hattoki qo'rqsanglar deyapti ya'ni hali isyon qilgani yo'q qilmoqchi bo'lyapti bo'yin tovlayapti shu holatda yo hattoki erkak kishi bundan aralashib shu holatni to'g'irlashligiga haqqi bor birinchisi mavizo qilinglar deyapti ya'ni yaxshi gap bilan tushuntiringlar foyda bermasa vahjuruhunna fil madaji to'shakda ularni hajr qilinglar ya'ni shu to'shagida alohida qiladi mana bu Alloh aytayotgandek erkak uni ayolga qiladi Allohni hukmini o'zgartirishga kim haqqi yo'q bu yerda ayol kishi kelib olib erkakdan to'shagimni alohida qilaman deyishga vahjuruhunna fil madaji erkaklarga aytyapti erkaklar ayollarni to'shakda alohida qilinglar ular odob berish uchun ya'ni agar bu ham foyda bermasa vadribuhun hatto uringlar deyapti agar lekin shunday asnosida itoat qilsa ularga qarshi boshqa yo'l istamanglar itoat qilsa ularga qarshi yo'l istamanglar Alloh sizlardanda oliy buyukdir degan endi mana bu ayolni to'g'rilash choralari uchta chora bo'ldi erkakni to'g'rilash uchun nima qilinadi Alloh taolo Qur'onda aytganki va in imro'atun xofat min ba'liha nushuzan aw i'rozan فلا جناح عليهما ان يصلح بينهما صلحا والصلح خير واحذرت الانفس الشح اگر بر ایال ایره
unga kattalik qilayotganligidan, eri uni mensimayapti masalan. Yoki eri undan yuz o'girishidan qo'rqsa, eri uni masalan javobini berib yubormoqchi bo'lyapti. Ya'ni qaramay qo'ygan eri. Shunda nima qilish kerak? Yuqorida o'tgandek bu ayol ham to'shakda alohida qilib yoki eriga shallaqilik qilib yoki eri bilan janjal qiladi, nima qiladi? Alloh subhanahu taolo oyatda aytib qo'ygan. Eriga ham, xotinga ham gunoh yo'qki, o'rtalarida sulh qilsalar deydi. Bitta chora bor. O'rtada sulh qilish. Sulh qilish degani nimaga bo'lsa ham kelishib, rozi bo'lib yashash. Nimaga bo'lsa ham kelishib, rozi bo'lib yashash. Alloh taolo aytayaptiki oyatda, nimaga bo'lsa ham kelishib, rozi bo'lib yashasa, bilib qo'ysinlarki, shu yaxshidir, deyapti. Ya'ni shu yaxshidir ajrashib ketganligidan. Ayol hatto ba'zi haqlarini soqit qilib yashasa ham. Bu savdo onamizda ko'rilgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uchun taloq qilmoqchi bo'lganlar. Hojatim yo'q, shuning uchun taloq qilaman deganlar. Shunda savdo onamiz, "Ya Rasululloh, men haqqimdan voz kechaman. Ya'ni sulh qilamiz" degan. "Haqqimni Oyishaga beraman. Men taloq qilmang" degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uchun taloq qilmaganlar. Savdo onamiz kunini Oyisha onamizga berganlar. Mana shu sulh deyiladi. Har qanday suratda sulh qilsa yaxshidir, deyapti. Oyatning davomida tanbih berib qo'yaptiki, ko'pchilikda hali qiynagan savolga, nimaga ayol odam emasmi deydi, yoki nimaga ba'zilar erkakka huquq berilgan, ayolga huquq berilmagan degan gaplarni qiladi, yoki ba'zilar yo'q, nimaga men haqqimdan voz kechishim kerak, meni haqqim bu, to'liq talab qilishim kerak degan gaplarni qiladi. Oyat davomida Alloh taolo aytayaptiki, "Va uhziratil anfusu shoh." Hamma nafsda ham qizg'anchiqligi bor o'ziga. Ya'ni hamma ham o'zini haqqini 100% talab qilgisi keladi. Ayol ham shunaqa 100% meniki bo'lsin degisi keladi. Erkak ham shunaqa 100% meniki bo'lsin degisi keladi. Lekin buni ishora qilib aytayaptiki, bu bilan hayot bo'lmaydi hech qachon. 100% meniki bo'ladi, 100% meniki bo'ladi degan gap bilan u hayot hech qachon hayot bo'lmaydi. Odamga o'xshab yashamoqchimisan, yashamoqchi bo'lsang nimadandir voz kechasan. Erkak ham ayol ham nimagadir sulh qiladi. Faqat erkakda huquq ko'proq. Erkakda huquq ko'proq. Yuqorida aytganimizdek, ayolni isloh qilish uchun Alloh erkakka 3 xil yo'lni tavsiya qildi, ammo erni isloh qilish uchun ayolga bitta yo'lni tavsiya qildi. Shu kelishadi nima qilib bo'lsa ham. Agar u ham foyda bermasa, keyingi bosqich bor. Fa in khiftum shiqaqa baynahuma فبعثوا حكما من اهله وحكما من اهلها اي يريد اصلاحا يوفق الله بينهما agar shu ham foyda bermasa o'rtalarida janjaldan qo'rqsanglar bu janjal tugamasligidan er tomonidan bir insonni hakam qilib jo'natinglar xotin tomonidan bir insonni hakam qilib jo'natinglar degan o'shanda ham Alloh aytganki i yurid islaha yuwafiq lahu baynahuma shu o'rtada islohni istasa Alloh o'rtasini muvofiq qilib qo'yadi degan Muammo shunda islohni istamaydi bir tomon. Shuning uchun o'rta kelishilmaydi. Alloh va'da beryapti. Islohni istasang, muvofiq qilaman deyapti. Islohni istamagandan keyin ana shu unsiz tumshug'ini turib yuraveradi, unsiz ham tumshug'ini turib yuraveradi. Unda hech qachon birlashmaydi. Hakam ham foyda bermaydi, ma'ruza ham foyda bermaydi. Kimdir islohni istash kerak ikki tomondan ham. Ikki tomonga nisbatini bergan. Ey yurida islahan. Xuddi shuningdek, bu er bilan xotinni o'rtasidan hakam bo'lib borgan o'sha kattalar ham ikkalasi ham o'zinikini tarafini olaman deb bormaydi, islohni istab boradi. Bizda odamlar shunaqa, er tomonidan bir kishi borib janjal qiladi, o'zi seni xotining qizing bunaqa edi. U xotin tomonidan bir kishi borib erga janjal qiladi, sen nimaga meni qizim bunaqa deding? Bu bilan hech narsa tugamaydi. Alloh aytayaptiki, u ikkita odam jo'natganda erda yoqalashgan bormaydi. Ular isloh uchun boradi. Isloh degani nima? Isloh bir tomon nimadandir ko'z yumishi degani. Ikkala tomon ham nimadir haqidan ko'z yumish degani. Shunda agar ko'z yumsa nimadandir o'kalasini Alloh o'rtasi muvaffaq qiladi deb. Ko'z yummaydimi hayot bo'lmaydi. Shuning uchun unda ajrasin, yuqorsin degan. Va yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Agar ajralsalar Alloh ikkalasini ham bir-biridan behojat qilib qo'yadi degan. Hali ikkalasini ham bir-biridan behojat qiladi. Shu bilan gap tugadimi? Yo'q. Yana boshqaga tegadi ayol yoki erkak yana boshqaga uylanadi. Yana shu muammoni yangitdan hayotni boshlaydi. O'zicha o'ylaydi, yangitdan hayot boshlayapman, erkak kishi masalan. Yoki ayol ham o'ylaydi, o'zicha men yangitdan hayot boshlayapman, yangi er bilan yoki erkak yangi xotin bilan. Yangitdan hayot boshlamaydi. Qachon yangitdan hayot boshlaydi? Agar o'sha o'tgan yuqoridagi o'zini haqqidan ozroq voz kecha bilish degan narsani o'rgansagina yangitdan hayot boshlaydi. Bo'lmasa ham yangitdan hayot emas, yangitdan muammoni boshlaydi.
yangitdan mushkilani boshlaydi. Yangitdan hayot boshlash deyilmaydi. Yo'lda o'ziga uzoq qiladi. Umri bo'yi shunaqa bir o'taveradi keyin. Erkagan bir kun bu xotin bilan yashaydi, janjal qilib yoqmadi. Talog'ini bergan ayol ham bir kun bu er bilan yashaydi, janjal qildi, bo'lmadi, haqqini bermadi. Talog'ini bergan mana shunaqa nizo tugamaydi. Mo'min bo'lsa, mo'mina bo'lsa Allohning kitobiga kelish kerak. Allohning kitobiga bo'ysunmadimi, Alloh unaqa hayotda ham, unaqa ajralishda ham baraka bermaydi. Alloh a'lam.